Бутун Россия Давлет Кинематография Института. В ГИК-филиалге ухшке кабул башланды. Талаплар кандай? Шахси томорқа учун кудук казышта кимлерге субсидия ажратылмоқда? Узбекистондаги эң ноёб автомобиллар бир майдонда жам бўлди. Барчасы ҳақида батафсил яқин дақиқаларда. Хайрли оқшом. Сунги Ларда Юртамазда гендер тенглиги масаласия Аллахаде Этибар Берлмахта. Вабуна Аникуларда Хзган Давами Теоткен Сайлоу Кампания Стахам Куршмамкен. Пойтахтамазда Булибуткен Семинарда Маскур Юналишта Калинген Ишлер Мухакемителде. Тайкленгенедик Сайлоу Хухларна Амальгиошаршта Хотен Хзларва Иргеклеручен Тинь Хухамди Имконят Ларна Яратыш Устувор Юналишлер Дамбаре. Маркази Сайлоу Комиссия Стамондан Сайлоу Нинг Барчи Боскучларда Хотен Хзларва Иргеклер Нинг Тинь Асосте Иштроки Чинни Кузатуче Унбитте Индикатор Лар Ишлепчхалде. Ушбу Индикатор Лар Бюльги Сайлоу Кампания Стамбошлеп Амальотке Тарбекле Мохта. Ayollarni ovozi muhim ekanligi saylov komissiyalarida ham ayollarni juda ham ko'plab jalb etilganligida ham ko'rinadi. Aytish kerakki, hozirga qadar respublikamizda gender tengligini ta'minlashga qaratilgan 25 ta qonun hujjatlari qabul qilindi. O'zbekiston tarixida ilk marotaba milliy parlamentda xotin-qizlar soni BMT tomonidan belgilangan tavsiyalarga mos darajaga yetdi. Siyosiy partiyalarda faoliyat yuritayotgan xotin-qizlar ulushi 44%ga, boshqaruv lavozimlarida esa 27%ga yetdi. Шоурында тәкілләш жайыски, халқарок кузатуучилар ва хориджи омави ахбарат васталар вакиллары Узбекистанда амалга оширилаётган демократик ислоҳотларни ижобий баҳолашмоқда. Германияда туриб интернет нашрлари орқали сайлов жарёнлари, ўтган 5 йилда амалга оширилган ислоҳотлар ҳақида толиқ маълумотларга эга бўлдим. Ахборот ва сўз эркинлиги Iqtisodiy rivojlanishni alohida ta'kidlashni istardim. Umid qilamanki, o'zbekistonliklarning barcha qatlami saylovda faol ishtirok etadi. Darvoqa, o'zim ham saylovlarni shaxsan kuzatish uchun O'zbekistonga boraman. Toshkent xalqaro kinofestivali doirasida poytaxtimizda nufuzli ta'lim maskani Butun Rossiya Davlat Kinematografiya Instituti VGIK'ning filiali ochildi. Yangi o'quv dargohiga O'zbekiston kinematografiya agentligi hududida alohida bino ajratilgan bo'lib, tez kunlarda u talabalar bilan gavjum bo'ladi. Avvalambor faoliyat boshlanganligi bilan tabriklaymiz. Rahmat, katta rahmat. Bu ahamiyatli voqea. Bu nafaqat O'zbekiston uchun, menimcha butun mintaqa Markaziy Osiyo uchun tarixiy voqea, chunki muhtaram yurtboshimiz tashabbusi bilan dunyodagi eng birinchi ilk marotaba Sergey Gerasimov nomidagi Butun Rossiya Davlat Kinematografiya Instituti filiali ochildi. Boshqa mamlakatlarda filiallari yo'q. Yo'q, yo'q. Vaholanki xohlovchilar ko'p. Albatta, albatta. Chunki mazkur oliy o'quv yurti o'z tarixiga ega, qolaversa dunyoda kinematografiya borasidagi mutaxassislarni tayyorlash yo'nalishida yetakchi. Mazkur institut afsonaviy institut, eng birinchi kinomaktab hisoblanadi dunyoda. Bir asrlik tarixga ega institutda shu kungacha 20 mingdan ziyod mutaxassislar yetishib chiqqan. Ularning ko'pchiligi xalqaro kino mukofotlar laureatlari sanaladi. Xususan Oscar, Golden Globus, Cannes kinofestivalining Oltin palmasiga sazovor bo'lishgan. O'zbekistonda bu yil eksperimental tarzda ikkitagina yo'nalish ochildi. Bu kino va televideniya prodyuserligi hamda dramaturgiya. Oktyabr oyida qabul boshlandi. Bola kelyapti, abituriyentlar kelyapti. Noyabr oyidan o'qish boshlanadi. 19-oktyabrgacha yanglishmasam, hujjatlarni topshirish mumkin. To'g'ri. 19-oktyabrga qadar hujjatlarni qabul qilamiz. Qanday imtihonlar bo'ladi? Masalan, kino va televideniya prodyuserlikka bola topshirsa agar, ikkitagina imtihon bo'ladi. Suhbat, og'zaki imtihon. Moskvadan o'quv ishlari bo'yicha prorektor boshchiligida maxsus guruh keladi, imtihon komissiyasi, ekzaminatsion komissiya va ular qabul qiladi imtihonlarni. Birinchi imtihon savol-javob, ikkinchi imtihon bilet bo'yicha. Va albatta yana bitta narsani aytishimiz kerakki, ta'lim rus tilida beriladi. O'sha uchun yoshlarimizga iltimos qilamiz, baribir rus tili bo'yicha ham qanaqadir tayyorgarlik ham qilish kerak. Ikkinchi yo'nalish
İkinci yönelik bu dramaturgiye, yani senaryo navislik bu içe. Bilemiz kino senaryodan boşlanadı, sinopsisten boşlanadı. Uşa uçun bu yönelik cüda muhim bize uçun. Maskur yönelikte kendi imtihanlar topşırılardı? Esay topşırış gerek, avtobiografiyanı topşırış gerek. Yazma şekilde. Yazma şekilde yani topşırılardı. Yani uşa sınıf payıtı da yazardı. Elbette, elbette. Birinci tur demek esay, avtobiografiya bilen topşırılardı. İkinci tur bu sabisiydi, yani suhbat buladı. Necha nafar talaba qabul qilinadi? Har bitta yo'nalish bo'yicha 15 ta nafar talaba. Alohida aytishim kerakki, nafaqat O'zbekistonda, Markaziy Osiyoda ushbu yo'nalishlar yo'q edi. Biz uchun bu yangilik, bu yangi yo'nalishlar. Prodyuserlik bilamiz, zamonaviy yo'nalish Moskvada o'zida adashmasam 2 yildan beri mana ochildi. Endi hozirgi kun talabi. Albatta, albatta. Va dramaturgiya afsuski yo'q edi, endi bor, endi bor. Xohlovchilar ko'pmi? Ko'p. Mana e'lon yaqindagina berildi, o'zi endi yaqin kuni kecha ochildi. Asosan bilasizmi, ajataj prodyuserlik yo'nalishi bo'yicha, chunki zamonaviy kinematografiyamizda prodyuser katta odam hisoblanadi, asosiy odam hisoblanadi. O'sha uchun prodyuserlikka talab juda katta. Xohlovchilar ko'p, abituriyentlar yetarli. Dramaturgiya esa bu qanaqadir estetik, badiiy yo'nalish, o'sha uchun sal pasifroq. Lekin iltimos qilamiz, faol bo'linglar, dramaturgiya ham bu juda-juda kerakli yo'nalish. Mana yuqorida aytib o'tdingiz, imtihonlarni Moskvadan kelgan mutaxassislar qabul qiladi. Ya'ni shaffoflik ta'minlanadi. Albatta, yani, oxirgi so'z bu o'zimizning mutaxassislarda bo'lmaydi. Yo'q, yo'q, yo'q. Imtihon komissiyada faqat asosiy institutdan, Moskvaniki VGIK institutdan professorlar o'tiradi va oxirgi nuqtani, oxirgi so'z albatta ular tomonidan qo'yiladi. Shaffoflik qanday ta'minlanadi? VGIK.uz saytimiz bor. Imtihondan keyin operativ tarzda imtihon natijalari qo'yiladi o'sha saytda. Bundan tashqari jonli efir ham bo'ladi saytimiz orqali. Ya'ni o'sha jarayonni bevosita kuzatish imkoniyatiga ega bo'lish mumkin. Albatta, imtihon tugaydi. 5-10 minutdan keyin natijalar chiqadi. Kinofestival doirasida ochildi va u yerda yaratilgan sharoitni barcha ko'rdi. Juda zo'r sharoit, to'g'rimi? Albatta, bilasiz, eng katta delegatsiyada Rossiyadan keldi festivalimizga. Yarilova Olga Sergeyevna boshchiligida, madaniyat vaziri o'rinbosari va bu delegatsiya nafaqat kinoteatrlarni ochdi, albatta, Oligox, mana shu VGIK filialini ham ochdi. Aytishimiz kerakki, bu birinchi qadam. Bu birinchi qadam. Xudo xolasa, ikkinchi qadam bu yangi yo'nalishlar, yangi bino, yangi inshootlar. Lekin hozir mana mavjud sharoitda ham nazariy bilimlarni amaliyotda qo'llash uchun imkoniyatlar bor. Albatta, albatta, albatta. Bizda maxsus laboratoriya bor yoshlarimiz uchun. Bundan tashqari media markaz bor va yonimizda kinokonsern, O'zbek film kinokonsern, bilasiz, juda katta baza, ikkita katta pavilyon, texnika. O'sha uchun yoshlarimizga, talabalarimizga bevosita jarayonning o'zida. Albatta, albatta, bilim oladi. Albatta, amaliy maydon juda katta bular uchun. Ta'limni kim beradi? Moskvaliklar, moskvaliklar, 5 ta professor, mutaxassis fanlar bo'yicha faqat moskvaliklar dars beradi. Doimiy ravishda. Doimiy ravishda. Ya'ni u deylik bir haftalik maxsus kurslar emas. Yo'q, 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 yo'q. Masalan, dramaturgiya yo'nalishi 4 yil bakalavr. Prodyuserlik 5 yil spetsialitet deyishadi. Ta'lim faqat moskvalik professorlar tomonidan beriladi. Ya'ni Rossiyadan kelgan murabbiylar doimiy ravishda Toshkentda istiqomat qiladi. Albatta, albatta. Bu endi samaradorligini ta'minlashda muhim rol o'ynaydi. Alohida ahamiyatga ega, to'g'rimi? Albatta. Ya'ni kirish imtihonidan boshlab to oxirgi davlat imtihongacha faqat moskvaliklar, moskvalik professorlar nazorat qiladi. Amaliyot o'tash masalasi, ya'ni o'zaro tajriba almashish borasida keyinchalik shu asosiy oliy o'quv yurtiga borish ham nazarda tutilgan. Albatta, albatta. Moskvaga borish. Ikkinchi kursdan maxsus amaliy loyihalar amalga oshiriladi. Ya'ni bu yil bolalarimiz o'qishga kirsa, 2022-yil, demak, sentyabr oyidan bemalol Moskvaga borib, amaliy loyihalarda qatnashadi. Yaqin kelajakdagi rejalar qanday? Yo'nalishlar soni endi ko'paysa kerak. Yanvar oyidan, ya'ni 2 oydan keyin O'zbekiston xalq artisti Eliyorish Muhammedov boshchiligida va afsonaviy dramaturg Adelsha Agishev boshchiligida oliy kurslarni ochish. Bu oliy kurslar 2 oylik, 3 oylik va yarim yillik oliy kurslari bo'ladi. Ya'ni ijodkorlarimiz uchun, rejissyorlarimiz uchun, dramaturglarimiz uchun oliy kurslar O'zbekistonda yo'q edi. Bu ham qanaqadir yangilik biz uchun. Bu malaka oshirish emas, bu sal boshqacha tizim. Tanlov asosida qabul qilinadimi? Tanlov asosida qabul qilinadi va
2 oydan keyin xudo xolasa ko'rishamiz, e'lon beramiz va qabul qilamiz bolalarni. Va yoshlarimizga yana bir bor so'nggi kunlar, daqiqalar qoldi, o'sha uchun noyabrgacha hammalarni taklif qilamiz. Darvoqa hujjatlarni onlayn tarzda topshirish mumkin. Albatta, albatta. Telegram bot orqali kuchukcha geek.uz va rasmiy veb sahifamiz geek.uz. Rahmat. Rahmat. Oddiy mashinadan ham inomarkadan yaxshiroq bo'lganda. Mashinani cho'ktirganmiz-da, kamida 8 cm. Mashinani qanchalik ko'p navorot qilib, tuning qilishi, xilma-xilligini ko'rsatishga harakat qildi. San'at bo'ladimi yoki boshqa soha, imkoniyatlardan to'g'ri foydalanish kerak. Aytishadi-ku, har bir daqiqa, har bir qarich yer asli xazina. Davlatimiz rahbarining aholi tomorqalaridan foydalanish samaradorligini oshirishga qaratilgan tegishli qarorga muvofiq tizimli ishlar qilinmoqda. Xususan joylarda suv bilan bog'liq muammolarni bartaraf etish borasida loyihalar amalga oshirilyapti. Suv ta'minoti og'ir hududlardagi aholi tomorqalarida burg'ilab ishga tushiriladigan artizan quduqlar uchun subsidiya mablag'lari ajratiladi. Ya'ni tomorqasida o'sha meva yetishtiradimi yoki sabzavot yetishtiradimi? Boshqa turdagi qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirish uchun o'sha burg'ilab ishga tushirilgan artizan quduqlarga subsidiya ajratiladi. Ikkita etapi bor. Birinchisi bitta xonadonni o'zida kichik hajmdagi va 30 xonadonni qamrab olgan katta hajmdagi artizan quduqlari qazib ishga tushiriladi. Yakka tartibdagi xonadon bo'ladigan bo'lsa, shunga mos ravishda quduq qazib beriladi. Qazib beriladi va ularga pul mablag'lari, subsidiya mablag'lari ajratiladi. Ya'ni aniqrog'i qazib berish uchun mablag' ajratiladi. Qazib berilgandan so'ng, tegishli tartibda hujjatlar taqdim qilingandan so'ng, komissiya tomonidan hujjatlarda o'rnatilgan tartibda ko'rib chiqib, davlat byudjeti mablag'idan kichik hajmdagi quduqlarga belgilangan eng kam moliyaviy haqqini 50 barobardan oshmagan qismida subsidiya mablag'lari ajratiladi. Bu degani qaytarib bermaydi. Qaytarib berilmaydi. Ya'ni subsidiya degani beg'araz. Beg'araz davlatimiz tomonidan berilayotgan ko'mak xalqimiz uchun. Endi uning uchun qonun qoidaga ko'ra qazish ishlarini amalga oshirish kerak, to'g'rimi? Ya'ni o'zi bilgancha emas. Yo'q. Vazirlar Mahkamasining tegishli qarorlariga asosan tartib solingan. Bu o'sha talabgorni birinchi manzil ro'yxati shakllantiriladi. Aytaylik, suv ta'minoti og'ir hududlar aniqlanadi birinchi, uyi talabgorlar aniqlanadi. Ular talabgorlari qanday hajmda arzon quduq qazidi, kichkina hajmdagimi yoki katta hajmdagi, bular aniqlanib bo'ladi. I umumlashtirilib, o'sha talabgorlarga mutaxassislar boradi. Burg'ilovchi korxonalar bilan shartnoma rasmiylashtiriladi. Mutaxassislar tomonidan tavsiyalar berilgandan keyin u fuqaro artizan quduqni burg'ilagandan so'ng yana bizga murojaat qiladi. Aytaylik, xarajat qildim, o'sha xarajatimni bir qismini qoplab berishingizni amal yordam bersangiz so'rayman, murojaat qiladi va tegishli tartibda bu amalga oshiriladi. Tegishli xulosani olishda sarsongarchilik bo'lmaydimi? Ya'ni bordi, mutaxassis yo'q ekan, vaqti yo'q ekan, keldi, kelmadi. Yo'q, bu tegishli xulosani olishda amal yordam ko'rsatilmoqda. Bu xulosalarni hozir kunda olish 2 million so'm miqdorda deb belgilasak, bu Vazirlar Mahkamasi 216 sonli qaroriga asosan xalqimiz uchun yanada yengillashtirilib, bu bepul berilishi amalga oshirilib kelinmoqda. Dastlabki qadam qanday bo'lish kerak? Misol uchun, xonadonimda suv yo'q, lekin shu tomorqamda yetishtirmoqchiman, sabzavot deylik, yetishtirmoqchiman. Qayerga murojaat qilishim kerak? Birinchi navbatda o'sha tuman fermerlar kengashiga murojaat qiladi. Ular tavsiya beradi, manzil ro'yxati shakllantirilgandan keyin xulosa olish uchun davlat xizmatlari markazi hamma tumanda, hamma shaharchalarda mavjud. Shu yerga murojaat qiladi. Ular bir kun muddatda o'sha artizon quduq qazish uchun ruxsatnoma beradi. Ruxsatnoma olgandan so'ng o'sha ta'minotchi korxonalar yana fermerlar kengashini qoshida tomorqa xizmat MCJ korxonalari tashkil etgan, ular shu bevosita fuqarolar bilan shartnoma tuzib, o'sha belgilangan hududdan artizon quduq qazishlarini boshlab yuboradi. Respublika bo'yicha 2021 yilda 455 ta xonadonda katta va kichik hajmdagi arzon quduqlar qazildi. Bu degani 2000 ga yaqin tomorqa xo'jaliklari suv bilan ta'minlandi. Ya'ni ehtiyoj bor. Albatta, gektarda aytadigan bo'lsak, 3000 gektarga yaqin tomorqa yer maydonlari suv olishga erishildi. Bunda hosilni aytadigan bo'lsak, 30 ming tonnadan ortiq
qishloq xo'jalik mahsulotlari erishildi. Daromad ko'rdi. Albatta, albatta. Moddiy tomondan mana shu oila manfaat ko'rdi degan. Albatta. Bu degani o'sha asosan qishloq joylardagi aholining bandligi ta'minlanyapti. O'sha bir qishloq xo'jalik mahsulotini yetishtirib bozorga yoki boshqa xo'jaliklarga mahsulot almashish imkoniyati yaratilyapti. Subsidiya miqdori qanaqa? Kichik hajmdagi arzon quduqlar uchun bazaviy hisoblash miqdorining 50 barobarigacha. Masalan, kichkina quduq qazish uchun 50 million pul xarajat qilingan bo'lsa, shuni eng bizda bazaviy hisoblash miqdorining 270 million, aytaylik 13,5 million so'mga to'g'ri keladi. Kichkina hajmdagisi. Katta hajmdagi arzon quduq esa sarflangan xarajatning 70% biroq 120 million so'mdan oshmagan miqdorida. Bu degani o'sha 120 million so'mgacha. Aytaylik 150 million xarajat qilinsa, 5 million, 110 million subsidiya ajratiladi. 200 million xarajat qilinsa, 120 million so'm ajratiladi. Shuni alohida e'tibor berish kerak. Quvonarli darajasi fuqaroni korxona bilan tuzgan shartnomasiga asosan fuqaroni plastik kartasiga to'lab beriladi bu. Shu e'tiborlaydi. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri mablag' olish imkoniyatiga ega. Albatta. Bu mablag'i keyin o'sha tuzilgan shartnomaga asosan deylik, fuqaro 70% ni to'lab berilgan hamjihatlikda o'sha katta hajmdagi arzon qudug'i 120 million so'm ajratiladigan miqdorda deylik, 70% ni to'lab berilgan. Qolgan qismini kelgusida elektr energiyaga, yo'lmasam uni nasos o'rnatishga, yo'lmasam ayrim tushatish ishlariga asrab qolish ehtimoli, zaxirasiga ehtimoli mavjud. Taqdim etgan ma'lumotlaringiz uchun rahmat. O'zbekistondagi eng noyob avtomobillar bir maydonda jamlandi. Kuni kecha poytaxtimizda avtofestival o'tkazildi. Dunyodagi barcha mashhur bo'lgan avtomobillar mana shu yerda, ya'ni festivalda jamlangan. Bugun 75 ta mashina yig'oldi. O'shadan 10 tachasi Qozog'istondan mehmonlar keldi, Qirg'izistondan mehmonlar keldi. Qolganlari o'zimizda chiqadigan devolar. Mashinaga qiziqishi bor, shu qizimmi, o'g'limmi, o'shanga olib keluvdi. Har xil mashinalarni ko'rdim, shu inamarka mashina, tuning qilingan mashinalarni ko'rdim. Ey, yoqani mers. Шум машина келди Қазақстандан. Бу фестиваль үчүн, Волган представителини сақлаш үчүн, канака мисол холлатты, машу машина булуш мүмкүн. Унун ичинде двигатель алмаштырганбыз, Toyota'нын двигатель койганбыз. Ходовой частини Volvo брендини койганбыз. Комфорт тараптан, ташкы тараптан, интерьер, экстерьер ҳар битта тарафида ошо тюнинг кылынган машиналар жам болган. Сайман тамогда машина кузатып, амма кворамзы. Келганда ҳам ўзи шу машина бугун чиққанмикан, йўқмикан деб шу келувдинг-да. Оддий машина мен иномарка қилиб қўйган, иномаркада яхшироқ қилиб қўйган-да. Ўшанинг учун шунга қизиқиб келувдик. Эътиборимни кўпроқ шу машина тортди-да. Ana qanchalik ko'p navorot qilib tuning qilishi xilma-xilligini ko'rsatishga harakat qildi. 1982-yil mashinasi. Bu gaz 24 Volga. Dodamdan qolgan xotirani qayta tiklab shu oqli paytidan bo'yab 2009-yilda bo'yalgan. Sal chiroyliroq bezak qilingan. Ko'rib turganingizdek, rangidan boshlab tashqi ko'rinishi mashinani cho'ktirganmiz. O'zini bazaviy holatidan oladigan bo'lsa, ancha past, kamida 8 cm farq qiladi. Salonda ish bo'lgan, konditsioneri bor. Buni bilasiz, 82-yilda endi elektr steklopodyomniklar bo'lmagan, bunga qo'yilgan avtomatik, lekin o'zini retro variantida holatida qoldirishga harakat qilgan holda o'zini ruchkalarini qoldirib, faqat pastga qilsangiz tushadi, tepaga sal ko'tarsangiz ko'tariladigan varianti bo'lgan. Ush
ushbu festivalda nafaqat chiroyli tayyor mashinalarni ko'rish mumkin, balki mana bunday holatdagi mashinalarni ham uchratish mumkin. Ya'ni bu eski Mercedes-Benz markasiga oid mashina. Mercedes-Benz 600 modeli. Mashina yuradigan holatda bo'lgan. Endi o'zgartirish kiritish maqsadida o'sha hammasini proyekt bo'yicha olib boramiz. 8 oydan beri ish olib borilyapti. ABS, pnevma podveskalar, salon o'zgartirishlar, o'zi motori katta motor hisoblanadi. Hamma o'sha detallarga o'zgartirishlar, o'sha ehtiyot qismlariga o'zgartirishlar kirgizilgan. Tuning sohasi bo'yicha olib borilayotgan eng katta proyektlardan bitta hisoblanadi, xudo xolisi. Biz endi maqsadimiz shu odamlar o'sha qiziqqanlar motor sohasiga, tuning, ABS sohasiga qiziqqanlar bo'yicha ma'lumot berish. Balon sohasi, misol katta motor qo'yilgandan keyin balon ham shunga yarasha bo'lishi kerak. Pnevma qo'yilgandan keyin shunga yarasha diskalar qo'yilishi kerak bo'ladi. Bu hammasi to'g'risida ma'lumot. Katta akademiyada bu. Bu yo'nalishda birinchi marta qilganimiz uchun hozir ko'pchilik ko'ryapti. Endi kirib kelyapti bu narsa bizaga. Bu testovi rejimda bo'ldi. Keyingi marta butun SNGdan yig'ishga harakat qilamiz. Qaysini haydab ketgan kelyapti? BMW-ni. Lamborghini yoqdi, lekin BMW-ni haydab ketasan-a? Ayyo. Ha. Porsche-ni haydab ket. Ertaga aynan shu vaqtda yana uchrashguncha oqshomingiz xayrli bo'lsin.